Satuvchi qiz, qo'lingda kitob, o'qiyapsan Shavkat Rahmonni, jasorat deb qilyapsan xitob, yelkang uzra tutib osmonni. Erkalaysan lablaring bilan va o'qiysan ismim nimaydi, porlagan ko'zlaring bilar sen dengizsan, hech kim bilmaydi. Kimdir tomoq qirar shu oni, sigaret na yonar na tutar, ko'zingdagi olov dunyoni yetti bora yoqmoqqa yetar. Sen turgan joy gavjum bir yo'lak, bir gul uchun vatan bo'lmagan, tuproqlari ezilgan yurak, qutluq qonsiz nihol unmagan. Qadding baland koinot qadar, qadamingga arzimaydi yer, odamlar arzon sen sotar kitoblarga vijdon qo'shib ber. Balki narxo shar sotilmas, balki eh nima yen otilgay, bugun mashrabdorga osilmas, osilsa mansabga osilgay. Qaydandir bulbullar toliqib sayrar, qo'shilmoq istaysan ashulasiga, bir ming bir shoirga to'lgan saroylar o'xshamas jasorat tarjimasiga. O'xshamas jasorat tarjimasiga.